Ana hurmatli do'stlar, sizlar uchun bugungi videorolikimiz Buxoro avtomashina bozoridan sakka balon narxlari haqida bo'ladi. Hurmatli do'stlar, mana ko'ringlar. Hozir orientir to'liq tushuntiramiz. Mana birinchi kirganda mashina bozorini, birinchi o'ng qaytmasda mana shu kelsangizlar. Nechinchi magazin aka? Magazin raqami? Nomeri yo'q, Michelin magazin. Mana Hasan aka telefon nomerlarini bir ko'rsatib ketamiz shu aka. 9981lik 412 50 11 51. Hurmatli do'stlar, orientir tushuntirib o'tdik. Hozir bir boshdan boshlaymiz narxlar bilan. Ha, Nexia Spark a? Nexia Spark bo'ladi. Bularchi aka? Bular Gentra 17. Gentra 17 mana shular. Ha, narxi aka bir xil narx. Buning to'rtalasi bir xil. To'rtalasi bir xil. Qanchadan? Buni 360 dollardan beramiz. 360 dollardan qilib beramiz, ha? Endi bu yoqcha. Tepasida moshlarni bu Cobaltga ham ketadi mana shu diskalar. Cobaltga bo'ladi 17 diska. 17 diska. Narxi aka? Narxi 360 dollar. Bular 360 dollar. Aha, 360. Nexia Cobalt ketadi. Bu Gentra Epica. Gentra Epica. Ha, ma'muriyatchi ikki burchakdagilar. Bular oxirgi modellar. Ha, yaqinda kelgan. Bular 17. 17. Bunisi Lasettiga bo'ladi. Epica bilan, bunisi Cobalt bilan Nexia Spark bo'ladi. Narxi aka? Narxi 350 dollar. 350 dollarni kelishtiramiz, ha. Bulari bu ham Gentra asosan, Gentra Cobalt. Gentra, yo'q, bu Gentra bilan Epica. Gentra Epica. Bunisi Spark fason, Gentra fason, Spark bo'ladi. Spark bo'ladi. 15 diskami? Spark Nexia 16. 16. Narxi? Buning narxi 320. 320. Bunisi bu 17 diska, katta diska. Bu ham Gentra. Yo'q, bu Cobaltga bo'ladi. Nexia Spark. Nexia Spark. Narxi? Narxi 370. 370. Bulari diska kichikmi? Bular 15 diskami? 16. 16. 15. Aha. Bitta narxi aytib ketsangiz. Bu 16 320 dollar qilib beramiz. 320 dollar. Bunisi bu Gentra? Bu Gentra Radnoy. 15. Qancha Radnoy Gentrani? 300 dollar chiqadi. 300 dollar chiqadi, ha. Bular Mers fason. Mers fason, Mersniki. 4 talik. Mers 4 talik. Spark Nexia Cobalt. Spark Nexia Cobalt. Ahlan kelishdi beramiz. Qancha dedingiz aka? Narxlari 260 dollar. 260 dollardan mana ko'rsatdik. Bu balonlar Arqa tomonlar. Yo'q ham. Balonlar ham bor. Ichini ko'rsatdik. Hammasini bular 15. 15 diska mana shular. Ha, bular Sparkga ketadi aslında. Spark, ha. Bu qancha komplektga 4 tasi? Endi bu balonlardan har xil bo'ladi. Bunisi koreyskiy, bunisi Xitoy diskalar. O'ziga qarama? Ha, koreyskilar 50 dollardan boshlanadi. Xitoylar 40 dollardan boshlanadi. Hozir eng ko'p qaysidan so'rayaptilar aka? Ko'p mancha koreysk mashinami? Eng ko'p aslında xadovoylari shu Nexia bilan Kumxo. Nexia, ana bu Charmxomi? Yo'q, Kumxo, Kumxo. Xitoy balon, lekin bu ham zo'r balon. Endi hammasidan bor aka, bu yo'g'ini bitta 50 dollardan boshlanadi dedingiz-a, mana BU balonlar ham bor-a, BU balonni ko'cha. BU zo'r sostavlari ham bor. Ko'chada uni ham bir narxini ko'rsatib o'tamiz aka. Bu ichidan ustanovkasi, masalan, shu yerdan balonni olib, diskani olib ustanovka qilib beradilar. Hammasi ustanovka qilib, chiroyli qilib beramiz. Bu kondisionamiz bor. Ana bu yerda misol qaysi mashinaga misol agar shayba ketsa, shayba qo'yamiz. Yana bunaqa nimalar ham bor, gaykalar bor, hammasi bor. Hozir do'kon ichida hal bo'ladi, chiqib, taxlab, biron joydan birorsa olinmadi. Shu yerdan olib, hammasini qilsa bo'ladi. Bular Radnoy diskami aka? Bu sakama diskani o'zimi? Yo'q, bu Euro diska bilan balon Sparkga to'g'ri keladigan. Ha, Sparkga 14 ha? Qancha bo'ladi? 4 dan qo'yganmiz. Zabuni 2 million 100 beramiz. Ha, 4 to'lasiz, ha? Eng ko'p mana shunday so'rayaptilar hozir. Shu turish komplekt diska balon. Ishlay уже tayyor. Ha, shuni o'rnatiladi tamom, mana 4 talik. Yangi balon, ha? Yangi balon, yangi diska. Bu ko'cha chiqargan aka, ko'chada ham bor dedingiz-a? Aytmagan narxlarimiz bormi aka? Katta diskalar. Malibu Captivaga ham. Malibu Captivaga uzoqonimizda bor. Ha, bu yoqda aytsangiz qaysini? Mana bu diskani so'ramadik aka. Mana bu diska Gentra. Gentraniki, ha? Narxi? Uni narxi 370 dollar. 370 dollar. Bularchi ham yana beshlar bor ekan aka. Bu eng qimmat diskamiz
$2400 chiqadi bu. 2400 qaysi mashina ketadi aka? Bu ketadigani bu Pradoniki. Pradoniki ha? Ha, Pradoniki. $2400. Bizga ham chetdan keladimi aka? Chetdan kelgan chistagan Koreyskiy. Olganlar bo'ldimi aka? Xudo original disk. Buni 2 komplekt olib kelgandik, 1 komplektni ketdik. Yana bittasi qolgan. Zakasini olib kelaveramiz yana aka. Yana kelaveradi. Diska bo'lsa, bilan zakaz qilsalar bo'ladi. Ha, Lubon zakaz qilib telefon nomerini ko'rsatib ketamiz. Mana bu qaysi disk aka? Hech qanday ko'rsatmadik. Bu Gentraga. Gentra 17 narxi $360. 360. Bunisi bu ham $360. 360 narxini aytdi, yana kelishtirib beramiz. Hammasi 17, 17 ha? Kelishtirib beramiz. To'pon hammasi 360, 350 o'ziga qarab aka. O'zi kelib, mas telefon qilib, bemalol. Ana bu Cobalt Radnoy 17 diska. Ha, mana shu Cobalt Radnoy bilan Gentra Radnoyni ko'rdik ha, o'sha 17 diska. Gentra. Ha, bu balonlar aka. Bu balonlar aka. Ham bor. Mana bu Sparkniki bu aka? Bu Lasettiga. Lasettiga. Bu Damasga. Beri Damas Radnoylari ham bor. Radnoylari ham bor, 13 mi? Ha, 12 diska balon. Mana 4 tasi qancha shu Damas bilan? 4 tasini 900 mingga beramiz. 900 ga. Yangi palasalar ham bor. Yangi bu. Absolutely Paragon. Absolutely Paragon. Ustanovkasi ham ichiga. Bular ham ha? Bularchi aka 4 tali turibdi ha, bu balon. Qaysini mashinaniki bu? Bu ham Sparkmi? Yo'q, bu Cobaltniki. Cobaltniki. Qancha bor ekan 4 tasi? Buni 600 ming diska balon komplekt taxlab beramiz. Diska balon komplekt taxlab beramiz. Masalan, radnoylari bor. Ana bu Nexia 3niki. Pakrishkalarmi bular aka? Pakrishkalar o'zi. Diskasini olsa pakrishkasini shu yerdan qo'yib beramiz. Qancha bular? Nexia 3, bu Nexia 2. Ha. Bu 500 ming, bu 600 ming. O'ziga qarab, yangi ekan protektorlar olib zo'rani, protektor. Yangi ancha xizmat qiladi. Bunisi aka? Bunisi Nexiaga. Nexia 2mi? Nexiaga 14 ha? Nexia 2. Nexia 2. Bu ham ko'rsatilgan ekan. Bular Captivalarga. Ha, Captivaga. Bular nechilik 19 mi 20 mi? Ha, Captivalarga ekan ha, mana balonlar yaxshi 4 komplekt ana. 18. Qanchanish? Buni 1.200.000 qilib beramiz. 1.200. Balonlarimiz qimmat emas. Ha, qimmat emas. Rabot bu ishlatilgan narm yaxshi ekan, mana protektorlari. Bu Radnoy. Buni Captiva 2niki. Captiva 2niki ha? Ha. Radnoy o'ziniki. Kam yurgan. Qancha bor ekan? Buni 1 million qilib beramiz. 1 million. Radnoy. Ha, bunisi ekan. Rabochisi buni 500 ga beramiz. Ha, rabochisi. Bu kimga kerak bo'lsa, bog'lanadi. Captiva. Bular ham yangi balon. Captiva, ha? Bular Captiva, Malibu 2 ga ham bormi aka? Malibu 2 ga ham bor. Ana Nexia bor. Ana bu Xitoy balonlar, ana bu koreyskiy. Qaysi? Bular ham koreyskiy Kumho. Ha, Kumho ha? Shu Kumho dedingiz, o'zi eng ko'p ishlardan talab bo'lyapti. Eng qimmat balon. Ha, eng qanchani masalan? Bu Kumho Trekkerga. Trekkerga $75. $75 4 tasimi yoki har biri? Har biri. $75 ha? $75. Mana bularchi Xitoy arzonlari aka? Xitoy arzonlari $65 dan boshlanadi va ko'tariladi. O'ziga qarab ha? O'ziga qarab, firmasiga, brendiga qarab. Brendiga qarab xizmatini qiladi ha? Ustanovkasi ham ichiga deydigan, mana shu bunaqada ustanovka qilib. Ikkinchi do'konimiz ham bor. Ikkinchi do'konmi? Mana do'stlar, ikkinchi magazin ekan, Nexen Tire. Bu 236-magazin. 236 ekan ha? 236-magazin. Bu Malibu Captivalarga diskalar. Malibu Captiva diskalar shu mana. Ha, mana Malibu Captivada Nexia asosan Gentra Cobalt edi ha? Gentra beri asli Malibu. Katta mashinalar. Mana bu Prado Toyota ekan. Bu Toyota Pradoga to'g'ri keladi. Qanchadan mana shular ekan? Qimmat diskalar. Katta $1.5 dan boshlanadi. Boshlanadi, o'ziga qarab ketadi ha? Bular masa Chernog'ga zakazdan keladi nima? Zakaz bilan pap zakaz. Qimmat diskalar. Ha, bu zakaz qilsanglar bir haftadan keyin qo'yib ketishadi. Olib kelib beramiz. Bunda balonlar bor ekan-a, katta balonlar. Balonlar ham bor, katta diskalar. Assortiment ha. Bir narxini ko'rsatgan, bir qancha yangi tovar ekan. Mana bu diska yo'q yo'qda. Hammasi 16. Hammasi 16 mana shu qator. 16, bunisi 15 ha? 17 bo'lib ketadi. Ha, 16. Qanchadan bular qator o'ziga qarab aka 360 dedikmi? Farq qiladi, $10 farq qiladi. $260 15'i, aha, $320 16'si, $360 17'si. Ha, 17'si. Keyin yo'q o'ziga qarab yana
farq qiladi aka, 10 dollar dedingizmi? O'ziga qarab. 15lari hammasi ichida 10 dollar farq qiladi. 250, 260 dollar. Mana Brabus stil rullar ham shunga qaramay, o'ziga qaramay. Brabus. Bu 16. 16. 320 dollar qilib beramiz. 320 dollar qilib beramiz. Do'stlar, assortiment ko'ringlar, to'liq mana hamma yoqda diska balonlar ishlayapmiz. Mana aka bitta balonlar yangilar bu yerda 13-14 ham bular. Bular 13-14 pastdagilari Captiva, Nexa, Captiva, Tracker. Masalan bu 75 dollar dedik-ku, hozir kumxona. Bu 13-14 arzon bo'ladimi pulga qarab? 13-14lari arzon. Qancha bo'lar ekan shular endi? Bular 26 dollardan boshlanadi. 26 dollardan Ko'tarilib ketadi o'ziga qarab, ha? 26 dollardan. Bular ham katta mashina-ku. Bular katta mashina. Captiva, Malibu, Captiva, Malibu. Aslında Malibu tepada. Malibu tepada. 8, 20. 89, 20. Akam bu Lada ham tushadi ham. Ladaga qaysi disklar tushadi endi? Bu inovatorlar bor-ku. Lada bilan Ladaga pastdagilar 15 aslında qo'yishadi. Ha, 15 ha? Lada mashinaga 15. Bu sportivniy varianti bo'lanadi. Sportivniy. Variant zo'r ekanmi? Og'ir. Anjaman disklarni ko'ringlar. Diskalar hammasi yengilgina. Yengilgina? Yengil ekan o'zi ana. Yengil diskalar. Yengil diska Qora diskadan nisbatan yengil. Ha, yengil ham o'zi ham bilinib turibdi, stilda yengil ekan. Bu sport diska yana. Sport diska. Yo'qni ko'raman. Malibu 19. Bradnoy nima? Yo'q, Bradnoyda 19. 19 ha? Qancha bo'ladi? Buni 900 dollar qilib beramiz. 4tasi ha? 4tasi. Ha, 4tasi. 4 komplekti bor ha? Komplekt. Donaga ham sotasizlarmi aka? Yo'q, donaga sotilmaydi. Ha, komplekt sotiladi ha? Komplekt. Mabodo agar zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, zakaz bilan zakaz qo'linadi. Ha, donaga ha? Donaga. Ikkita, ha, yo'qdan dona bilan keladi. Yo'qdan zakaz qilib. Ha, hozir donasini sotsak, qolgan sotilmay qoladi. Shu uchun, shu uchun. Balonlar lekin sotiladi. Balonlar sotiladi. Donaga qarab, ha, o'ziga qarab sotamiz. Bo'larga rahmat. Arentini tushuntirib o'talgani. 236-magazin edi, ha? 236. Mana 236. Aka sizlarga plastik ham bor, ha? Bormi? Plastik bor, naqd bor. Ha, mana ish vaqti 9 dan 8 gacha. Nurik aka ikkita. Bemalol bog'lanib, bu yoqda ham ana uстановкасы bo'lar ekan, ha? Uстановкасы bor, konzaksiyamiz bor. Ha? Chiroyli qilib uстановка qilib beradi. Mana shu aka saka disk. Рабочий saka disk. Mana рабочий bo'lar, qancha mana shu komplektdan 4 ta. Bu komplekt. Qaysi mashinaga shu? Bu Gentraga to'g'ri keladi. Lacetti Gentra. Lacetti Gentra. Narxi aka? Endi bu komplekt diska balon turibdi. Lekin diskasi FXga ham to'g'ri keladi. FXga ham tushadi, ha? Balonni o'zi Lacetti bilan Gentra. Ha, Lacetti bilan Gentra 4 ta komplekt qancha aka? Buni 400 dollar qo'yib beramiz, diska balon komplekt. Bu Nexa 3 edi, adashmasam. Bu ham xuddi shunday o'zi. Shunday o'zi. Bu ham Gentra. Gentra narxi ham shu bir. Bunisi bu Radnoy mancha. Bu Radnoyning 16si. 16 ha? Gentra 16si. Bu ham narxi shumi qancha dedik? Buni narxi 300 qilib beramiz. Diska balon komplekt. Ha, bunisi aka? Bunisi Cobaltga to'g'ri keladi. Cobaltga? Mana bu trafik bilan ko'rsatish 17si. 17si. Mercedes. Bunisi ham chiroyli ekan-a? Bunisi diska. Bu ham nimaga to'g'ri keladi? Gentraga. Gentraga? Baloni nimaniki? Lada Vesta'niki. Lada Vesta'niki, qancha edi narxi? 205 ga 50. Buni ham 300 dollarga 300 dollar qilib beramiz, ha?